Salam aleykum. Mühür qullar kanalın aziz muhlisleri. Kanalımızda hoş gördük. Daima sağ bo'linglar. Xonadonlaringizda faqat yaxshilik günler bo'lsin. Bugün sizler bilan birgalikda avvalgi dersimizde to'qigan anamdi. Jajji qizaloqchalar. Yangi tug'ilgan chaqaloqchalar uchun bir netgacha to'qidik, uni tek qismini to'qidik. Bugungi dersimizda endi tepa qismini qanday qilib to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Belgilab oldim ip bilan. Endi har bitta zanjirimizga bittadan nakitsiz ustuncha to'qib 17 ta nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. 2 ta 3 ta 4 ta 5-da 6-da shu holatda 17-da to'qib olamiz. Mana 17-da nakidlik ustuncha to'qib oldik. Hamma ustunchalarimiz atrofdagi ustunchalarimizning soni 54 ta edi. 54 tadan 17 tasini bu tomonga ajratib olamiz. 17 tasini bu tomonga ajratib to'qib olsak, mana bu oldida 20 ta qoladi. Mana endi 17 tadan keyin nakit qilib bitta tortib oldik. Yarim ustuncha to'qib olamiz. Nakit qilib yana yonadagidan bitta tortib olaman. Yana yonadagidan yana bitta ishchi ipimizni tortib olamiz. Diqqat qilinglar, yana bir ko'rsataman. Mana 17 ta to'qib olganimizdan keyin, 17 ta to'qiganimizdan keyin nakit qilamiz. Ishchi ipimizni tortib olamiz. Kulchugimizda 3 ta qoldi. Buni yarim ustuncha qilib to'qib olamiz, uchalasini baravar o'tkazib. Nakit qilib yonidagidan ishchi ipimizni tortib olamiz. Kurchugimizda 3 ta qoldi. Endi yonidagidan ham yana bitta tortib olib, 4 ta qilib olamiz. Endi shu 4 tani o'tkazib olamiz. Endi yarim ustuncha to'qib oldik. Hazır 3'te buldu. Bu zamanı yarım üstünce tokuv alamız. 20 attamız tokuv alamız. Hazır 20 attadan bitti. Yarım üstünce tokudik. 2 de zancirden 4 talik tokuv aldık. Demek 3'te buldu. Bu tomonda 17 ta qolgungacha to'qib olamiz. Hozir to'qib olib sanab olamiz. Hozir men sanab olaman. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mana bu joyga chekan. Bu joyga ham belgi qo'yib olamiz. Boshqa ipda belgilab olsak osonroq bo'ladi. Belgilab oldik. Mana bu yerda yarim ustuncha to'qib olamiz. Bunisi bilan bunisiga 4 talik to'qib olamiz. Demak, 1 ta, 2 ta, 3 ta, yana 4 ta mana bu yarim ustunchani to'qib olaman ekan. Bitta yarim ustuncha, 2 ta yarim ustuncha,
üçte yarım üstünce. Mana dörtüncü yarım üstünce. Endi bunisiga bitta tortib oldim. Yana yonidagiga yana bitta tortib olib, to'rtta qilib oldik. Yonidagiga yana bitta yarim ustuncha to'qib, qolganini endi nakitsiz ustunchalar bilan to'qib boramiz narigi belgilagan joyimizgacha. Mana bu joygacha to'qib kelib olaman. Mana belgilagan joyimga kelib oldim. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Endi yana 17 tane nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. 2 ta. 3 ta. 4 ta. 5 ta. 6 ta. 7 ta. 8 ta. 9 ta. 10 ta. 11. 12. 13. 14, 15, 16, mana 17'de nakitsiz ustunçanı tokuvaldik. Nakit kılıp, mana bu yanıdaki zincirden işte ipimizin tortvalamız 3'te buldu. Şimdi yanıdaki denem bitti tortvalıp 4'te buldu. Bunu hammasini o'tkazib olamiz. Nakit qilib, endi yonidagi zanjirdan nakitimizni tortib, faqat nakitini o'zini to'qib olamiz. Kurchugimiz 2 ta qoldi. Yana nakit qilamiz. Yonidagi zanjirdan ham ishchi ipimizni tortib olib, nakitini o'zini to'qiymiz. 3 ta qoldi. Endi uchalasini beraber o'tkazib olamiz. Nakit, nakitini to'qiymiz. Nakit qilib, yonidagi zanjirdan ham to'qib olamiz. 3 ta qoldi. Bunisidan ham. Nakit, nakitini to'qidik. Nakitli ustuncha nakitini to'qidik. 3 ta qoldi. Nakitini o'zini to'qib olaman. Kurchukda 2 ta qoldi. Yana nakit qilaman. Yonidagi zanjirdan yana tortib olaman. Nakitini to'qiyman. Kurchugimizda 3 ta qoldi. Shu holatda bo'ldi. Endi bu tomonimizdan ham o'sha 17 tani belgilab olishim kerak edi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sizlar belgilab qo'yinglar, shunday tursin keyin. Ikkala tomondan ham 17 tani ajratib belgilab olish kerak. Mana shu joygacha to'qib kelamiz. Nakit yonidagi zanjirdan nakitini o'zini to'qiyman. Nakit ishchi ipimizni tortib olamiz. Nakitini o'zini to'qiymiz. Nakitini to'qiymiz. Nakitini to'qiymiz. Endi nakit qilib buni o'zidan 3 ta bo'ldi. Yana belgilagan joyimizdan ham bitta tortib olib 4 ta bo'ldi. U tomonida ham qatorimiz bu tomonda ham xuddi shunday bo'lgan edi. Buni hammasini o'tkazib olamiz. Endi yana har bitta nakitsiz ustunchamizni ustidan bittadan nakitsiz ustuncha bilan to'qib boramiz belgilagan joyimizgacha.
Tapichkamizni orqa tomonigacha to'qib olamiz. Mana ko'rinishi mana shunday bo'ldi. Mana oxiriga kelib oldim. Endi buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Yana 17 ta nakitsiz ustunchani to'qib kelib olaman. Mana 17 tani to'qib oldik. Nakit qilib tortib olaman. Keyingisidan ham tortib olib beraber o'tkazib olamiz. Nakit qilib yonidagidan o'tkazib, nakitini to'qib olaman. Nakit qilib yana yonidagi zanjirdan o'tkazib, nakitini o'zini to'qib, uchalasini beraber to'qib olamiz. Nakitli ustunchani nakitini to'qiyman. Nakit yana nakitli ustunchani nakitini to'qiyman. Nakit. Nakitli ustunchani nakitini to'qiymiz. Nakitli ustunchani nakitini to'qiymiz. Nakit qilib bitta tortib olamiz. Yana yonidagidan tortib olib, to'ralasini beraber to'qib olamiz. Endi o'tamanga yana nakitsiz ustunchalar bilan to'qib ketaman. Mana tapishkamiz ko'rinishi mana shu holatda bo'lyapti. Mana oxirga kelib oldim. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib oldik. Endi yana mana shu yerda uchtadan bitta chiqarib sal orqa tomonini qisqartirib olaman. Endi 16 ta nakitli ustuncha to'qib olamiz. Nakitsiz ustunchani to'qib beramiz. 17 ta emas, 16 ta bittasini qisqartirib oldim. Shu holatda 16 ta to'qib olaman. Mana 16 ta to'qib oldim. Nakit qilib nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Nakit qilib nakitli yarim ustuncha to'qiymiz. Nakit. Endi yana nakitli ustunchani nakitini to'qib olaman. Nakit qilib nakitli ustunchani nakitini to'qib olaman. Uchalasini bir-bir to'qib olaman. Bu joyga ham nakit qilamiz. Nakitini o'zini to'qiyman. Bo'ldi. Yana bitta nakitini to'qiyman. Nakitini to'qiyman. Hammasini beraber to'qiymiz. Bitta nakitlik yarim ustuncha to'qib olamiz. Yana orqa tomonga endi nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. Mana oxiriga to'qib keldim. Nakitsiz ustuncha. Nakitsiz ustuncha birlashtirib oldim. Birlashtiruvchi zanjir bilan. Mana tapichkamizni ko'rinishi mana shu holatda bo'ldi. Endi buni chetini oq ipimiz bilan nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. İpimizni qirib olaman. Oq ipimizni ulab oldim. Endi har bitta nakitsiz ustunchalarimiz ustidan yana oq ipimiz bilan nakitsiz ustunchalar to'qib olamiz. Iplarimizni uchini orqa tomonga mustahkamlab berkitib ketyapman. Mana shu holatda aylantirib kelamiz. Buni 3-ga kelganda 2-tadan nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Uchta joyiga. Yana qolganini endi
Har bitta zanjirimizga bittadan naketsiz ustunchalar bilan to'qib boramiz. Mana birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib oldik. Endi buni uchini berkitib olamiz. Yaxshilab mustahkil bilan qo'yaman keyin. Endi buni ostga, mana bu tomoniga mana bunday bezak bilan to'qib qo'yamiz. Arqa tomonidan boshlayman. İpimizni mana bu oldidan avval oldi tomon u tomonidan to'qigan zanjirimizni endi bu tomonidan mana bu qolgan joyida mana bu ipga o'xshab turgan joyidan ildirib olamiz. Buni endi arqa tomoniga to'qib ketamiz. Oldingi to'qimalarimizda ham bu bezakni to'qiganmiz. Arqa tomonidagi zanjirga ilib to'qib olamiz. Bu tomon oldi tomonni arqa tomonga o'tkazamiz kuruchugimizni tortib olamiz. Arqa tomoniga o'tkazamiz. Tortib olamiz. Orqa tomoniga o'tkazamiz. Tortib olamiz. Har bitta zanjirdan bittadan o'tkazib, teskarisiga to'qib olamiz. Arqa tomondan oldi tomondan o'tkazamiz. Arqa tomondan ipimizni tortib olib to'qib olamiz. Oldi tomondan kuruchugimizni o'tkazamiz. Arqa tomondagi ipimizni tortib olib to'qib olamiz. Oldi tomondan o'tkazamiz. To'qib olamiz. Mana shu holatdan aylantirib kelib olamiz. Endi ana iplarini orqa tomonga berkitib olamiz. Shu holatda berkitib olamiz. Mana tapishkamiz ko'rinishi. Endi ana bu gulchasini to'qishni ko'rib chiqamiz. Gulchamizni to'qish uchun qo'limizga ana bunday jigarrang ipimizni halqa qilib olamiz. Shu halqamizni ichiga 12 ta naketsiz ustunchani to'qib olamiz. Havada olganimiz bilan 2 ta bo'ldi, 3 ta bo'ldi, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta, 11 ta, mana 12 ta bo'ldi. Endi halqamizni ipini uchini tortib kichraytirib olamiz. Buni birinchi havodan olgan zanjirimizga birlashtirib olamiz.
ipimizni qirqib olamiz. Tepasiga oq ipda endi guldi barglarini to'qib olamiz. İpimizni tortib olamiz. Havadan ikkita zanjir olamiz. Bitta zanjir to'qib olamiz. Mana shu joyga endi 4 ta nakidlik ustunchani to'qib olamiz. Nakid yana shu joyiga nakid yana shu joyiga mana 4 ta bo'ldi. Endi nakid qilib nakidli yarim ustuncha to'qib olamiz. Yoniga yonidagi zanjirga nakidsiz ustunchani to'qib olamiz. Nakidsiz ustuncha yonidagiga nakidli yarim ustuncha 3 ta nakidlik ustuncha. Bitta. 2 ta. 3 ta. Nakid qilib, mana shu joyga yarim ustuncha nakidlik. Yonidagi zanjirga nakidsiz ustuncha. Nakid qilib yonidagi zanjirga nakidlik yarim ustuncha 3 ta nakidlik ustuncha ta yana shu joyga nakidlik yarim ustuncha. Nakid qilib mana bu yonidagiga ham nakidlik yarim ustuncha nakid endi 3 ta nakidlik ustuncha bitta nakid 2 ta nakid mana 3 ta nakidlik ustuncha nakid qilib mana shu joyga yarim ustuncha. Pastiga nakidsiz ustuncha yonidagiga nakidlik yarim ustuncha nakid yana shu joyga 3 ta nakidlik ustuncha bitta 2 ta shu joyga nakidli yarim ustuncha va tagiga birlashtirib qo'yamiz. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Mana shunday gul hosil bo'ldi. Buni endi ipini uzunroq qilib qirqib olib buni tapichkamizga
damarıya dikip koyarız. Şimdi kılıp berglerini, gül berglerimiz de orasını açıp orası da ipimizi ütkesip her bitti gül bergini iplerini tamamen ütkizveremiz. Bu damanıdan ham ötküz olamız. İğnemiz o damanla tortu olamız. Şimdi bana bir de gülbergi kaldı. Bunu ham. İğnemiz ötküzü bunu ham. Arka tamanga. Müstahkemle olamız. Şimdi arkasından bunu içkerisinden müstahkemle ipimizin uzu olamız. Tapçıkamız bitti. Görünüşü juda ham chiroyli. Hazır bu iplarını ham mustahkamlab keyin ko'rsataman sizlarga. Mana bu tapçıkachamız ham bitti. Görünüşü mana shu holatda bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar ham yoqqan bo'lsa to'qib ko'ringlar. Kelgusi darsgacha xayr.